Assalomu alaykum, Akbar aka. Bugun nima ovqatga заготовка, xudo xohlasa? Xohlasami, ertangi tak, ertaga birinchiga mohira, ikkinchiga qozonkob. Zo'r, charchamayapsizmi o'zingiz? Rahmat. Haligi gaplar nima qilyapsiz hozir, данный момент? Gapiring, gapiring, uyalmang endi, gapiring. Yo'q. Non kesyapsizmi? Kimga non? Обед ishchilik. Bir kunda nechta non kesasiz, ha? 50 ta, 60 ta? 50 ta. Zo'r, charchamang. Assalomu alaykum, hoji aka, charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukur. Bugun nima ovqat, xudo xohlasa, bizada? Xudo xohlasa, bizada menyumizda борщ bilan osh. Xudo xohlasa. Charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukur. O'zingiz qalaysizlar? Ishlar yaxshi ketyaptimi? Bo'ladi, xudoga shukur. Sekin bir chekkada ketyapti. Rahmat. Hayda olim, muzdekda fanta qalay ketyapti? Чётко, aka. To'g'rimi? Bizada fanta har kuni ertalabkiga, завтрак, обед уже fanta. To'g'ri opa, charchamayapsizmi? Yo'q, rahmat. Ish hozir hozir. Manmi ishchiga обед ga tayyorlanyapmiz. Завтрак qalay bo'ldi, завтрак? Завтрак yaxshi bo'ldi degan umiddaman. Ishchilar maqtab tushib ketishdi, lekin ishda. Полный bular каша, завтрак olib boradilar, kelaverasizlar. Kelinglar, bizning oshxonamizga каша mizdan bahramand bo'linglar. Ha, va полник lardan, каша lari. Ha, обед lardan xursandmiz. Sizlarga yoqsa bo'ldi. Rahmat. Мойка dagilar bilan gaplashamiz. Мойка da nima gap, opaginam? Gapiring. Tinchlik. Charchamayapsizmi? Yo'q, Qo'llaringiz rahmat. azelit bo'lib kuyib ketmayaptimi? Yo'q, yaxshi. Perchatkalaringiz bor, bitta ko'rsatib qo'ying kameraga perchatkalaringizni. Mana. Bo'ldi, mana Gigiyenaga opam rioya qilgan holda ishlayapmiz. Kuniga bir 500 ta idish yuvadilar charchamasdan. Yoqyaptimi ish o'zi, yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Hammasi Ovqatlarimiz yaxshimi? Zo'r. Молодец. Charchamang. Hop. Ichkarida endi meva такой. Bilol, nima gap? Qalay ketyapti? Olmalar. Bugun nima bizada?